2 sumka mahsulotlar. Assalomu alaykum, hurmatli Siberian Wellness mijozlari hamda hamkorlari. Siberian Wellnessni sevuvchilar va Siberian Wellnessdan davo topayotganlar. Men ham bu kompaniyaga aynan sog'liqni tiklash uchun kirib kelganman va ko'rib turganingizdek, уже ancha yildan beri buni ichidaman. Biznesiga ham sho'ng'ib ketdim. O'zimni tanishtiray, meni tanimaganlar uchun. Meni ismim Shahnoza Bobanazarova. Siberian Wellnessni уже liderskiy pog'onasidaman. Bugun sizlarga judayam shirindan shakar narsani maqtanmoqchiman. Bu nima? Ishonsanglar, men sertifikat menga chiqqan ekan bu oyda. U sertifikatim 3,5 millionlik sertifikat edi va plus yana 900 minglik sertifikatim ham bor. Va bu degani shunchalik sertifikatim уже почти 4 milliondan oshiq deganida, 4,5 million bo'ladimi shunda? 4,5 millionlik sertifikatim menga teppa-tekinga keladi. Ya'ni shuncha 4,5 millionlik mahsulotni men tekinga olaman. Shunchaki boraman do'kondan yoki onlayn shunchaki zakaz qilaman, bo'ldi, olaman. Men kecha o'sha ishni bajardim. Mana qarang, 2 sumka mahsulotlar. Bu yerda albatta 4,5 millionlik emas. Buni ichida hozircha men 3 million ko'rsataman. 3 milliondan sal oshiqrog'ligini olib keldim. Shuni bilingki, u sertifikat kuymaydi, balkim saqlanib turadi va bo'lib ham olsa bo'ladi demoqchiman. Nimalar olganimni bugun sizlarga maqtan qilaman endi. Nimalar qanday qilib bu sertifikatlarga erishish mumkin? Men hozir sizlarga bitta narsani ko'rsatay. Mana. Raspakowka qilishdan oldin translировать ekranni bosaman va sizlarga ko'rsataman. Wellnessga kiraman va kirganimda mana ko'ryapsan, mana bu yerda meni nagradalarim turibdi. Nagradam hozir mana bossam, mana bittasida 95 mingdan atiga qoldi. Mana ichini bosgan edim, katta bo'lib ochildi. Bilmadim, sizga ko'rinyaptimi yo'qmi? 95 ming atiga qoldi puli. Chunki uni ishlatib bo'ldim. O'shanda 3,5 million 3 million 550 ming so'mlik sertifikatim bor edi. Kecha shuni ishlatdim. Mana ikkinchisida esa 277.500 so'm. Undan ham kichisini ishlatdim-da, hisob. Endi uni qanaqa qilib ishlatdim? Mana korzinamga kirayda. Tak, mana korzinamga kirganda, mana buni savatga solib qo'yganman. Ko'rib turganinglardek mahsulotlarni savatga solib qo'yganman. Nimalar olishim kerakligini hisobini chiqarib, men savatga solib qo'ydim-da, чтобы esimdan chiqib qolmasin. O'shaning uchun o'sha sertifikatimda pullar kam. Bu yerda har xil kremlar, shampunlar, atzagar kremlar, undan tashqari zubnoy pastalar, kollagen. Albatta bilasizlar, men kollagenni juda yaxshi ko'raman, har doim iste'mol qilaman. Mana shunda 2 million 800 qancha? 2 million 86.500 so'mlik narsani solib qo'yibman. Men buni уже ishlatib bo'ldim. Bo'ldi. Bu уже hisobga kirmaydi. Agar men hozir buni оформление qilaman desam, bu hisobga kirmaydi. Nimagaki, men o'zim shaharimdagi do'konga borib olganman-da, mahsulot olib keldim. Endi qarang, bu yerda nima? Mana bu yerda ham покупка mana уже превышает deyapti-da sertifikatingiz. Chunki men уже olib bo'ldim. Bular уже sertifikatlarim bo'ldi, ishlatilmaydi. Uyning ichida kam qolgan. Agarda men hozir очистить korзину qilsam, o'chirib tashlay korzinani. Уже olib bo'ldim-ku ko'p narsani. Tak, очистить qilaman. Mana 0 so'm bo'ldi. Hozir chiqib ketay bu yerdan. Nazat. Mana очистить qilganimda tak. Ну, пока hali o'zgarmadi. Keyin sayt yangilanganida menga точный qancha qolganini pulini ko'rsatadi. Mana shunaqa qilib sizni личный kabinetingizda, mana meni личный kabinetim, ism familiyam turibdi. Bu yerda bonusniy счетim turibdi. Oyligimni kecha abnal qilib oldim. Uni ham aytib o'tay. Menga bu oyda 7 million 600 qanchadir oylik chiqdi va men $500 abnal qilib oldim. Уже cho'ntagimda, xullas.
Keyingisi mana bu yonida esa bu yerda ikkita значок turibdi. Bu значок sertifikatlar. Endi bu sertifikat qayerdan kelgan? Keling, shuni aniqlaymiz. Men o'zim ham hayron bo'ldim, nimaga 3 million? Chunki meni hisobim bo'yicha 2 milliondan 2 million qanchadir chiqish kerak edi-da. Men min klubda ketyapman-ku. O'shanaqa chiqish kerak edi. Lekin negadir menga ko'proq chiqibdi. 1 millionga ash ko'proq chiqibdi-da. Shuni nimaligini hozir birgalikda sizlar bilan aniqlaymiz. Tak, mana bu yerda menyusi bor. 29-yil mana. Klub min deylik. Mana tepada klub min deb ochganimda mana tepada sertifikat deydigan joy turibdi mana bu burchakda. Shu sertifikatni ochaman. Mana sertifikatim mana. Ha, точно. Sertifikatim oxirgisi mana. Mana shu ko'k bilan belgilab turibman. Agar sizlarga ko'rinsa albatta yoki kattalashtirib ko'ra olsanglar, ko'ringlarki, bu yerda mana 3.550.000 so'mdan hozir ostatkam 277.500 so'm qoldi. U super plan va 10 tish. Ya'ni men 10.000 rankni pog'onani, ya'ni 10.000 pog'onani saqlab kelganim uchun menga davomini berdi. Mana bir marta men olgan. Mana shu yerda turibdi. Bir marta olganimda men ya'ni bo'lib beribdi-da menga hisob. 2.250.000 so'mlik tekin mahsulotlar olgandim. Uni ham raspakovkasini sizlarga ko'rsatganman. Ko'p narsani onam olgan. Esinglarda bo'lsa, вот o'sha yerda mana yarmini olgan. Men o'shanda hayron bo'lgandim. 4 milliondan oshiq bo'lish kerak edi. Nega kam berishdi desam, akasi 2 bo'lib bergan ekanda. Mana bu birinchisi va bu safar esa oxirgisini berishdi menga. Lekin ko'proq negadir 3 million ekan. Demak, sertifikat oshgan pog'onaniki. Va yana bitta mani anaqa 95 ming qolgani 375 minglik bu значок klub minniki. Mana klub min ko'ryapsizlar. Klub minga men ko'pincha sertifikatini olaman. Вообще zo'r narsa klub min. Klub minga qanday tushamiz? Klub minga tushish uchun atiga 500 ball qilib borish kerak. Buni bir o'zingiz qilasizmi yoki klientlaringiz bilan birga qilasizmi? Farqi yo'q. Самое главное 500 ballni qilib borasiz. Bitta 500 ballga bitta qor parchasi. Ikkita 500 ballga bu уже 1000 hisoblanadi. Ikkita qor parcha. Lekin 3 ta, 4 ta unga уже berilmaydi. Eng oxirgisi maksimumi 2 ta. Mana shunaqa qilib bu shuni unutmanglar. Bu bizning kompaniyamizda oyliklardan tashqari kompaniyani sizga beriladigan bonuslari. Ana agarda siz super mega savdogar bo'lganingizda, misol uchun 3.550.000 so'mga полный tovarni olib turib, uni sotib tashlasangiz, qo'lingizda o'sha pul bo'lardi-da, misol uchun. Lekin men ko'proq mahsulotni yaxshi ko'raman, o'zim ham iste'mol qilaman, uydagilarim iste'mol qiladi, shuning uchun ko'pincha men o'zim uchun olaman-da. Prям savdo bilan o'ta shug'ullanmayman. Shug'ullanaman savdo bilan, faqat internet orqali. Internet orqali shug'ullansam, bu demak, men bo'lib sertifikatim hammaga jo'nata olmayman-da, tekinga mahsulotni, chunki ular o'zini puliga mahsulot xarid qilishadi, klientlarim. Va onlayn jo'nataman ularga. Ya'ni men ularga jo'natilayotgan mahsulotni ko'rmayman-da. Tushunyapsizlarmi? Shunaqa. O'zimning shaharimda klientlarim sal kamroq. Asosiy o'zimning klientlarim, o'zim qarindoshlarim shunaqa bo'ladi. Вот. Shuning uchun shunga e'tibor beringlarki, что kompaniyada sizga to'laydigan oylikdan tashqari shunaqangi zo'r pog'onalari bor. Ya'ni pog'onasida premiyalari bor. Bu premiyani saqlab kelishingiz kerak. Qarang, premiyani olishingiz kerak deganim, uzr so'rayman. Endi qarang. Bu hozir bu oxirgi premiya, sizga даже super planni ko'rsataman. Hozir o'tamiz bu yoqqa. Bu kompaniyani super plani, ya'ni marketingi. Bu marketingda mana 10 mingga chiqqanimda 5 million 800 minglik mahsulotlarga bonus berilar ekanda, premiya berilar ekan. Mana shuni olibman. Shuning uchun-da oshgan ekan demak. 1 millionga oshibdi. Endi qarang, profiga chiqsam, mana shu pog'onaga chiqsam, endi bu keyingi pog'ona bo'ldi. Bundan buyog'iga menga mahsulot beravermaydi hali premiyaga. Balkim уже pul berishni boshlaydi. Уже katta premiyalar boshlanadi. Bu haqida albatta men internetda, YouTube'da marketing plan haqida O'zbekistonni gapirganman. Birinchi, ikkinchi qism qilib gapirganman.
kirib yaxshilab ko'rib chiqinglar kompaniyani sizlarga berayotgan imkoniyatlarini. Sizlarga qayerdan shunaqa premiya manga kelib qolganini ko'rsatdim-da endi. O'sha qayerdan olganimni. Endi esa nimalar xarid qilganimni bundoq qiling ko'rsataman. Mana 2 sumka. Buni ichida mana qanaqa bor? Fakturasi. Ko'rasizlarmi, faktura to'liq yozilgan. Oxiridagi yozuvida mana. Ko'rasizlarmi, yo'qmi bilmayman, ko'rinadimi, lekin kichkina videocha ham qiluvdim. Mana. Tak. Bu yerda yozilgan 3.285.500 so'mlik mahsulotni men atiga 0 so'mga oldim. Magazinchi ham aytadi, voy Shahnoza opa deydi, siz kelganingizda ayniqsa kosmetikalarni olsangiz biram yo'qotdi deb qo'yadi. Voy qarang, vashshi to'lamadingiz shunga deydi. Bir tiyinsiz olyapsiz qimmat kosmetikalarni deb biram xursand bo'lyapti. Internet zakaz qilib o'tirmadim, o'zimizdagi shahardagi magazinga borib qoldim. Mana bu faktura. Ko'ryapsizlarmi qancha narsa olganman. Ko'pchilik aytadi-da, qimmat mahsulotlar, qimmat deydi. Qanaqa qimmat? Qimmat bo'lganida mana shuncha mahsulot atiga 3 million bo'larmidi? Aytingchi. Biram ko'pligini ko'ryapsizlarmi? Ko'pligini qimmat emas bizning mahsulotlar. Boshqa kompaniyalarda vashshi qimmat. Xullas, nimalar oldi? Boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oldimga olaylik. To'xtab tursin. Mana. Bir boshdan. Mana bu kosmetika. Mana. Aytibman-ku, kosmetikasini sevaman. Tugashi bilan olib olaman sразу. Bu Experalta Platinum seriyasidan, o'sha seriyani ko'proq yaxshi ko'raman. Очищающее масло для умывания. Bir paytlar olganimda uni ishlatish yo'lini bilmagan edim. Bu safargisida esa meni qizim ko'ndirdi. Kengaya shuni olak deb. Nima qilib beradi bu qizim? Bu yuzdagi chorniy tochkalarni, keyin nima qiladi? Makiyajni tozalar ekan, yuzni namlantiradi. Mana o'ta quruq yuzlar bo'ladi-yu, o'shalarga yaxshi ekan. Yana nima deding? Qattiqroq gapiring. Yog'li yuzlarga ham bo'laveradi, lekin orqasida umuvaniya qilib yuborish kerak. Har doim umuvaniya qilish kerak. Ha, ana, ko'ryapsizlarmi? Oldin shu narsani bizga tekinga jo'natardi kompaniya. Endi shunaqa bo'lgan edi-da vaziyat. Qarang. Meni dugonam ham olgan edi. Men buni ishlatishni tushunmayapman, sizga sovg'a qilib yuboray deb menga berib yuborgan edi. Оказывается, har bitta maslani ishlatgandan keyin orqasidan обязательно umuvалка bilan ishlatish kerak ekan. Mana. Dunduk. U paytda biz tushunmaganmiz-da bu narsani. Qanaqa qilib ishlatish yo'lini bilmaganmiz. O'shaning uchun bu narsani qadriga yetmaganmiz. Mana endi yangi pokoleniyamiz o'syapti, aqllilar. O'sha farzandim aya olak вообще zo'r narsa deb keyin tushuntirdiki, buni ketidan обязательно umuvалка ham olish kerak dedi. Yuzni ketidan yuvorish uchun. Xullas shunaqa. Bu qanaqa ochiladi? Mana, deb burasak, ana bo'ldi, ochildi. Bu rosa lekin yog'li, aytib qo'yay. Rosa yog'li, lekin aytganidek zo'r effekt beradi deyapti. Experalta Platinum rosa o'zi zo'r effekt beradi. Mana. Keyingisi o'zi kechqurun o'zida kecha olib kelganmiz-ku mahsulotlarni. Qizim aytadi, "Aya, kosmetikasini ochib ishlatay deydi. To'xtab tur, hali raspakovka qilmadim" dedim. "Qani keyin ishlataverasan" dedim. Xullas, keyingi mahsulot esa mana. Bu ham Experalta Platinumniki. Bu так, mana. Криолифтинговая маска для лица с морскими водорослями debdi. Bu nimaga edi qizim? Охлаждающий maska ekan. Ana. Yuzni muzlatadi. Tekis ton qilar ekan. Qizim kosmetikaga bo'shi asli. Lifting qiladi. Lifting nima degani o'zi? Tortiladi. Yuzingiz tortirgizar, rostdan tortirgizadi. Birga raspakovka qilsak bo'lar ekanda, qiz. Kiyinib chiqmadingda, ro'molingni o'rab chiqsang bo'lar. Xo'sh. Yuzlaringizda, betlaringizda menda chiqmaydi hech tirish yetimga. Xudoga shukr. Ba'zilarda sразу men betida tirish tushib qoladi.
tirish tushib qoladida, mana bunday qilsangiz u chiziq bo'lib qoladi. Bunday qilsa ham shunaqa chiziqlarni tekislar ekan. Shuni bilib olinglar, zo'r narsa ekan. Вообще aytibman, qizim o'tgan sari men kosmetikani yanada yaxshi tushunadigan bo'ldim. Ayniqsa u foto qilib qo'ysa mazza qilib yotaman. Voy baraka top qizim deb. Mana bunaqa ko'rinishda. Tak, ochamiz. Yana kamiga охлаждать qilar ekan. Ya'ni muzlatadi. To'g'rimi? To'g'ri aytibman? Ochish ham qiyin ekan buni. Yana xuddi shu seriya, o'rtoqlar, mana. Xuddi shu seriya Experalta Platinum мягкий гель для умывания с пробиотиками. Xullas, mana ochdim. Voh, hidi ham zo'r ekan, ko'm-ko'k ekan. Ko'rinyaptimi sizlarga? Ko'kishroq. Ha, Brishtatudga o'xshaydi-ku buni. Keyingi mahsulotni ochamiz. Bu уже умывание. Shahzoda bilan turganimizda Biomellinikini olaylikmikan umyvalkani yoki Experaltani olaylikmikan deb ikkalamiz sal-pal tortishdikda, qaysi birini olamiz deb. O'shanda men puliga qarab, ki arzonrog'ini olak dedim. Biomelli qimmatmi? Naborot bu qimmat-da. Keyin sen tushuntirding-a, bu nimaga? Keyin ichiga kirib o'qib chiqdim. O'sha yerda internetda Baysibiringa sirasi kirib chiqaman-da, sirasi o'qiyman mahsulot haqida. Qarasam, buni svoystvasi yaxshiroq ekan. O'shaning uchun qo'y dedim, shuni olaverak maylim. Lekin birinchi puli sal chaqdi-da. Endi ito pulga olmayapman. Biz ko'proq narsa olgim keldi-da, o'shaning uchun. Boshqasini olak dedim. Keyin esa o'qib chiqqandan keyin qo'ymayli. Hammasi bitta seriya bo'lyapti, shuni olaverak dedim. Oldik. Tak, bu mягкий gel для умывания. Ya'ni mana shu yog'ni ishlatganimizdan keyin buni yuvoramiz. Mana shu yog'ni yuvoramiz ketidan. Umyvalka bo'ladi-da. Shunaqa. Bir kun o'zi yana master klass qilaman. Qanday qilib yuvinishini. Mana men ochdim. Endi bosaychi. Mana oppoq, voy, rosa chiroyli. Endi o'zi hamma kremlar o'zi chiroyli bo'ladi. Umyvalka. Chiroyli bo'ladi. Men qo'limga surtaman. Buning uchun suv bo'lishi kerak-da, suvdan quyib olish kerak-da. Ko'rish kerak, ko'piradimi, yo'qmi? Hozirda ana probirking yo'qmi? Yo'q. Ajoyib xotinman-da men. Ko'pirishini lekin sezmayapman-ku. Mana. Oqarib ketdi. Ana qorga o'xshab. Mana ko'ryapsizlar? Sochiq bormi? Sochiqlar tashib. Mana. Hidiga gap yo'q. Haqiqatan hidiga gap yo'q. Takar tashiymiz. Mana. Bir kun o'zi master klass qilaman, o'shanda tushunasizlar. Men yuzni cho'tga oqartirib qo'ydi-ya qo'limni. Qo'lim kirmadi shunchalik. Sharmanda. Lekin yaxshi очищение qilar ekan. Qo'ldan sразу sezildi. Keyin esa bu yerda ham kosmetika bor. Tak, bu tarafdan mana qilaverib. Ha, mana. Bu yangi chiqqan seriya. Agar ko'rgan bo'lsanglar, olgan bo'lsanglar, bu Biomelli adashmasam. Experalta Biomelli seriyasidan. Bu nima? Bu balansiruющая мицеллярная вода для лица. Ya'ni yuzdagi makiyajni tozalash uchun oldik. O'zi to'g'risi hech qachon mitsellarkadan foydalanmaganman. Yana har doimgidek qizim, ayajon, kechqurun har doim makiyajni yuvib yotish kerak. Siz aytdingizki, to'ydan kelsangiz ham, boshqadan kelsangiz ham yuvmasdan ham uxlaverasiz-da, deydi. O'sha deydi, kosmetika deydi, buzadi deydi yuzni deydi. Dedingiz, to'g'rimi? Zarari bor yuz uchun. Bakteriyalar yig'iladi. Mana hozir ham aytib turibdi. Bakteriyalar yig'iladi. Mumkin emas kechqurun kelgandan keyin makiyajni yuvib tashlab, deydi, yuzni bitta очищение qilib, mana shunaqangi narsalarni keyin yotingda, ertalabga svejiy yuz bo'lib turasiz, deb shunaqa deb menga o'rgatib yotibdi. Biz ularga o'rgatardik, ular bizga o'rgatadi. Xullas shunaqa. Shuning uchun birgalikda kelishilgan holda mana shu mitsellarkani xonadonimiz uchun oldik, чтобы makiyajni yuvorish uchun, чтобы qiynalmasdan, hali tush-push, hozir pomadalar ham ketmaydi, o'zingizlar bilsanglar, o'shalarni ketkizish uchun, tonalkalarni ketkizish uchun. Mana ko'rinishi mana bunaqa. Shuni oldik. Tak, bu ham hammasi yomon germetichniy ekan. Ochib bersam? Yo'q, ochildi bu. Joyi bor ekan ochiladigan. Ochdim. Mana. Bu yoqda tepasida bunday bosamiz. Bunday qilib ko'ring.
Ha, qilib ko'raman-da endi. Ha, buni hidi uncha yo'q ekan. Yumshoq, lekin yog'liroq ekan. Ha, yog'liroq ekan. Ushlab ko'rgin-da. Ha, ushlab ko'rgin-da. Yog'liroq. Keyin esa ham o'zimiz uchun mana bu mahsulotni oldik. Ceramidами и протеинами флюид, уход за восстанавливающий блеск и сияние, здоровые кончики. Xullas, buni termozashita. Mana bu soch uchun. Bu nima qilib beradi? Men ko'p fen qilaman, sразу aytdi-da qizim, sразу o'shani topdi-da polkadan. Voy, aya, mana shu sizga kerak dedi. Mana shuni olay dedi. O'zi ro'molda. Men esa ko'pincha bilasizlar, fen qilaman sochimni, shunaqa qilaman. Shunga deydi, как раз sochingizni himoyalaydi deydi. Shuni surtib yuramiz dedi-da. Shunga qizimni tavsiyasi bilan shu mahsulotni oldim. Ishlatib ko'rgandan keyin albatta sizlar bilan bo'lishaman. Mani sochim ko'p o'sha ximikat, o'sha bo'yashga, yana bunaqangi termalar, hali fen, har xil uxotlarga uchraydi-ku axir boshimiz. O'shani himoyalaydi sochimizni. O'zi kerak, qarayapmiz. Sochim rasvo bo'lsa, ertaga to'rtta soch bilan qolib ketmang yana. O'shaning uchun olib oldik buni. Bu ham o'zimga. Hozircha o'zimgaliklarini ko'rsatyapman. Ha, men bu ham o'zimga. Massajniy maslani oldim. Xabaringlar bor, men lecheniya olyapman. Lecheniya olayotganimda menga grijamni davolayotgani massaj ham yozib bergan. Aslida grijada massaj mumkin emas deb o'zim ham aytar edim. Lekin ayrim shunaqangi grijalar bo'lar ekanki, что massaj kerak. И вообще tanaga massaj kerak. To'g'risi, massajga kirganimda massajist nima dedi deyman? Voy, vash qotib ketibsiz-ku dedi. Даже kurak mana bor-ku, kuraklarim yopishib qolibdi. Aytdim, hech qimilla olmayman, na qo'lim tepaga boradim, orqadan ko'tarasiz, qashlamoqchi bo'lsangiz, na tepaga boradi. Keyin ko'rsatib, o'sha 2 kun borganimda mana ochilib qoldi, sal ko'ring dedi. Haqiqatan keyin sal yengillik his qildim-da tanamda. Shuning uchun sizlarga maslahatim, обязательно massajga ham bir borib turinglar. Yoki uyda o'z-o'zliginglarga qilinglar. Lekin massajistga borganingiz foydasi shundaki, u sizni nuqtalaringizni biladi va sizga foydali massaj qilib qo'yar ekanda. Mana shunisi yoqdi menga. Shuning uchun hech bo'lmasa oyda, yilda bir borib turinglar, o'rtoqlar, sog'lig'inglarni saqlash uchun. Endi sport bilan zanimatsiya qilganlarga-ku mayli. Biz xotinlar uncha sport bilan ham shug'ullanmaymiz-ku. Shuning uchun massajga borgan yaxshi. Вот, и o'shaning uchun massajniy masla oldim. U o'ziniki bilan qilardi-da. Men esa o'zimnikini olgim keldi. Qani biz o'zimiz kompaniyamiznikini ishlatib ko'raylik, qanaqa bo'lar ekan. Ham plus davolaydi, to'g'rimi? Bizni kompaniyada ham ochib ber. Massajniy maslalar bor, har xil turdagisi bor, 3 xilmi, 4 xilmi bor. O'shalardan bittasini o'zingizga mosini tanlab olishingiz mumkin. Misol, massajistga borayotganingizda, agar massajist tanishingiz bo'lsa, boring. Iloji bo'lsa, o'zingizni narsangiz bilan borsangiz, baribir yaxshiroq. U qanaqa bilan qiladi bilmaysiz. Balkim oddiy yog' bilan qilar, чтобы sirpanish uchun qo'li. Lekin o'zingizniki bilan borsangiz ham plus davo bo'ladi sizni o'zingizga. Bu tabiiy mahsulot kamiga allergiya bermaydi. Misolda ochilmayaptimi? Mayli, qo'yaver, shunday ko'rsatib qo'ya qolay, bo'ldi. Xullas, mana shunaqangi massajniy yog'lar bor. Bu ham davolovchi effektga ham ega. Olib ishlatib ko'ringlar. Uyda ham o'zinglar ishlatib ko'ringlar, haqiqatan foydasi zo'r. Keyin bu ichidagilar hozircha faqat o'zimga emas, qolgan o'zimgaligini ikkinchi paketga o'tyapman. Keyin narigi paketdagi qolganini ko'rsataman. Xullas, o'zim uchun yana men buni oldim. Mana shu seriyani oldim. Bu konditsioner для волос. Men обязательно konditsioner sochim uchun ishlataman. Обязательно. Maska yoki konditsioner ishlataman. Aytganman sizlarga, sochim strukturasi qattiqroq. Agarda unaqa ishlatmasam, xashakka o'xshab qoladi. Tim bo'li sochim kalta, tasavvur qilinglar, xashakni kallada. O'shanaqa bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun men обязательно konditsionerlardan foydalanaman. Sochim shunda mayin, silliq, chiroyli bo'lib turadi. Вот. Обязательно foydali konditsionerni ishlatgim keladi. Bu tabiiysi, bu morskoysi. Menga yoqqan tarafi shundaki, buni morskoy kollageni и laminariyasi borligi uchun qiziqdim. Kollagen desa, уже men kollagendan foyda topganman-da. O'shaning uchun kollagenli narsalarga juda qiziqib qoldim. Yosh o'tgandan keyin ham baribir kollagen bizga kerak. O'shaning uchun ham kollagen soch tirnoqqa ham yaxshi-ku, foydali-ku. O'shaning uchun shuni oldim. Keyin mana uni sherigini qilib oldim. Mana
Yonma-yon. Bunisi ochiqroq, bunisi to'qroq. Bunisi shampun, увлажнение и объем, морской коллагеном и ламинария deb yozilgan. Bunda ham kollageni bor, o'rtoqlar. Mana, menga yoqqan tarafi mana bunaqa ishlatiladiganlar ko'proq yoqadi-da. O'zim siqib chiqargandan ko'ra yoki o'zim mana bunaqa tashdid qilgandan ko'ra, bunday bossang, ochilsa, chiqib ketsa bo'ldi-da. Bunday bu suriladi. Voy, maqtashadim, pistashadim qizim. Ochildimi? Ochildimi bu? Yo'q, ochilmadi. Burab bergin, ochiladi. Xullas, shunaqa buzuq emas, xafa bo'lmaysizlar. Qizim ham voy deb o'tiribdi. Jab bo'lmasa bunday ochib yuborib ham ishlatib yuboramiz. O'zimizga, birovga emas. Ana. Voy, prozrachniy ekanmi? Mana, prozrachniy ekan, buni chiqarib o'tirmayman. Chiqdi. Olaymi qo'lingni? Mana, o'rtoqlar. Mana, ko'ryapsizlar? Prozrachniy ekan. Bu shampun. Shampunni qilding-a? Buzib qo'yganim shampunmidi? Shampuni. Shampuni anaqa rangli emas ekan, svetli. Mana ko'pirishni boshladi. Svetli, бесцветный deganim, rangsiz ekan. Xullas mana shuni o'zim ishlataman. Keyin sizlar bilan albatta ta'sirini bo'lishaman. Yangi chiqqan narsaga doim qiziqaman. Keyin yana nimaga qiziqdik? Mana bu mahsulot. Bu siviritka. Mani uyimda 3 ta siviritkam bor уже. 3 ta siviritkam bor. Lekin bunga qizim yopishib oldi. Keyin aya olak dedi. O'zi birinchi bitta siviritka olayotding-a? Qaysi siviritka olayotding? Tilla rangnikini, tillali bor-ku, o'sha Expiralta Aurumidi u. O'shaligini oluvdi-da, keyin bitta olasan. Buni ham ko'rib qoldi-da, aya shuni olak deganida, men aytdim, qizim dedim, jirna bo'lmasin, bittasini tanlang dedim. Shuna deganim, keyin Expiralta Aurumni joyiga qo'yib qo'ydi-da, uni ishlatganmiz. Mana shuni oldi. Bu ham yangi chiqqan. Esinglarda bo'lsa agar, buni nomi сыворотка с гиалуроновой кислотой с глубокой увлажнением. Bu degani nimaga ich-ichigacha namlaydi. Gialuronkasi o'zinglar bilasizlar, yoshartiradi, xullas kalom. Bu foydasi yaxshi. Mana bunaqangi ko'rinishda. Kim foydalangan bo'lsa siviritka bilan. Mana qizim aytgan, qanaqa foydalanish kerak aslida sivritkadan? Bu nima qilib beradi? Xullas bu kuchli konsentrat hisoblanar ekan siviritka. Tonik, nima deding yana? Krem, mana foydalanganimizda-da. Buni ketidan обязательно krem surtish kerak. Birinchidan bizga aytganidek, kremni kuchini kuchaytirib berib, sizga effektini yaxshilab beradi, но ikkinchidan bu konsentratni kuchini sal pasaytirib beradi. Krem защитный слой hisoblanar ekan. Bu ochiq bo'lar ekanda, buni surtganingizda уже teringiz ochiq bo'ladi-yu. Naborot akne, o'sha tashqaridan iflosgarchilik, oddiy tilda aytganda tushadi и rasvo bo'ladi yuzingiz. Krem esa uni himoyalovchi parda bo'lar ekan. Ana. Mana shunaqa ekan. Kosmetolog bo'ldi. O'tirasan, boshqa kasbda o'qib, iqtisodiyotda o'qib. Xullas, mana shunaqa. Shunaqangi zo'r mahsulot. To'g'risi, men siviritkalarga juda qiziqmasdim, lekin ular haqidagi aytib beradigan bizning liderlarimiz, o'sha ekspertlarimizni chiqishlarini ko'rganimdan keyin qiziqqan edim, olgan edim, ishlatayotgandim, nimaga ishlatayotganimni to'g'ri tushunmasdim. Keyinchalik mana qizim bilan ishlatayotganda, aya, обязательно bunaqa qiling. Bir tomondan uyingizda bitta qiziquvchan bo'lgani ham yaxshi ekan, siz mahsulotni to'g'ri ishlatishni boshlaysiz. Mana, shunisi yaxshi. Вот, mana shu bu siviritka yuz uchun. O'zim uchun yana nima oldim? O'zim uchun mana buni oldim. Bu yangi mahsulot haqida ko'rdinglarmi, eshitdinglarmi, oldinglarmi? Kim oldi bu yangi mahsulotni? Men birinchi marta olishim to'g'risi. Bu gel для душа. Bu esa krem для tela. Mana. Hidini sezmayapman lekin. Atirgul hidi keladi deyishgan edi. Nima hidini sezmayapman? Вот этот гель для душа и кремчик хочу попробовать взять. Новинка, да, это? Да, это новинка. Ты пробовала? Пока еще нет, я только недавно увидела его в продаже. Ну, хочу заказать. Так. Atirgulli hidi kelar ekan. Розами, да, пахнет розами?
Да, розами прям pахнет. Man sizlarga buni sababini aytaman, nimaga olganimni. Mana kremini ham ko'rsatay, mana bunaqangi ko'rinishda ichi. Pushtiroq ekan, ochroq. Hozir buni ham surtib ko'ramiz. Ko'p ovoramanda shu. Xafa bo'lmaysizlar. Mana yoqib qo'y. Hozir men hidlab ko'raman. Ha, prям atirgul hidi kelyapti-da. Mayga, нежный. Unaqangi burningni asabini buzadigan atirgul emas, balkim shunaqangi приятный, mazza qiladigan hid ekan. Aldamayapman. Bu haqiqat. Voy, mazza ekan. Zo'r. Endi men sizlarga sababini tushuntiray. Shu krem bilan gelni maqtaganida nimaga men qiziqib oldim? Sababi shundaki, uyimda kompaniyamizning duxilari juda ko'p. Mana terib tashlaganman. Lekin hadeb sepurmayman. Shunaqaman. Duxiga unchalik qiziqishim yo'q-da, to'g'risi. Bir sepmasam, atak sepurmayman-da. Qanaqadir bo'g'zimga kelaveradi hidim. Endi shunaqa odamlar bo'ladi-yu, o'zi duxiga qiziqmaydi. O'shanaqaroqlar safiga kiraman-da. Lekin yoshimiz katta. Bu joyga bunday uyatli joylarga borishimiz bor, yig'inlar bor. Uda ko'rasiz-da, xotinlarni chuvotga burqrab hidli bo'lib keladi. Ba'zilarda приятный hid chiqadi, ya'ni duxisi yaxshi bo'ladi. Qimmat duxilar sevib keladi. Endi ba'zilarning sal neto bo'lishi mumkin, lekin baribir har bitta ayol o'ziga oro berib, chiroyli, haligi yaxshi hidli, haligi duxilar sevib keladi. Men esa hech narsa sepmay boraman. O'yladim baribir uyat bo'ladi dedim. O'shandan beri sal-pal sepadigan bo'ldim, lekin unchalik ko'p emas. Menga bularni qiziqtirgan tarafi shundaki, bu duxi effektini berar ekan, tanangizda. Mana, bu bilan yuvinasiz, bu bilan teringizga surtasiz. Endi hamma joyga surtib olmayman, no, kerakli joylarimga, aynan shu duxini surtadigan joylarimga surtib olsam, mana mazza, нежный atirgul hidi bo'lib o'tib ketaman, yuraman. Zato yaxshi tomoni shundaki, meni bo'g'zimga kelib urilmaydi, meni nervim o'ynamaydi. Bu hid balkim tashqariga taraladi. Точно. O'shanga qiziqqan holda oldim. Mana kim duxilarga qiziqmasa, duxi sepkisi kelmasa, qo'yni aynisa, endi bo'g'zimga tegadi. Men misol uchun uzoq yo'lga chiqayotganimda, mana Toshkentlarga boramiz, bizda 100 kilometrda, Angrenda turaman. Toshkentga yetib olishimiz uchun 100 kilometr. Borayotganimda biron bir yig'in, to'y, bir nimaga chaqirsa, qarindoshlar, men misol uchun duxi sepa olmayman. Chunki men mashinaning ichida уже bo'ldi, qo'yinim aynib, dabdalam chiqib ketadi. Sepmay ketaveraman. Sam главное esonaman yetib olay deb-da. Shunaqa. Bu yoqqa borganda lekin duxini sovaysam ham esimdan chiqib ketadi sepib olish. To'yxonaga kirayotganimda. Xullas, mana shunaqa odatlarim bor. Вот, shuning uchun naborot yaxshi narsa chiqarishdi dedim. O'zi bitta skrabi ham bor. Xuddi shunaqa effekt beradi. Parfyum hidi kelib turadi sizdan. O'shanga ham qiziqyapman-u, no, bu yaxshiroq deb o'yladim. Shuning uchun oldim. Mana nimaga olganimni sizlarga tushuntirib berdim. Shuning uchun kimda kim duxi bo'g'ziga ursa, unchalik qiziqmasa duxiga, пожалуйста, mana shuni olinglar, hech bo'lmasa kremini olinglar. Cho'milib chiqqandan keyin kremni yoq-yoqlaringizga, tanangizga juda ko'p emas, kam-kam surtib olsangiz, bunday bo'yinlaringiz, mana duxi qo'yamiz-ku shetlarimizga, qo'llarimiz mana surtib olsangiz bo'ldi. Siz o'tib ketayotganingizda sizdan duxini hidi kelib tursa, bo'ldi. Приятный ayol bo'lib yurasiz. Olishni maslahat beraman. Xullas, menga yoqdi chunki. Keyingisi, endi esa qolgan narsalar, mana hozir men kollagenni ko'rsata olmayman, chunki kecha bu narsalarni olgandan keyin onamnikiga kiruvdim. Men hech onam tarafdan o'tib kela olmayman. Men o'zi bitta qizman-da endi. Erim shuning uchun ham meni yaxshi tushunadi. Xudoga ming qatla shukr, hech ham urushmaydi ham. Misol, har safar yo'lim обязательно onam tarafdan o'tib, keyin uyga kelaman. Buni biladi. Indamaydi. Вот. Onamga kiruvdim, sразу meni kollagenim bor edi. O'sha kollagenimni onam olib qo'ydi. Kollagen bilasizlar, 599 ming turadi. Chirinikali, men doim ichaman. O'shani olib qo'yishdi. Dadam ikkalasi icharkan. Mayli, sizlar sog' bo'lsanglar bo'ldi dedim. Sinkim dadamga o'zi olgan edim. Sinkni ham tashlab keldim. Endi nima tashlab keldim? Buvingga Живокост. Живокоst shaxsda aytadi. Buvi, hali Живокостинgiz tugamabdi-yu desa, qanaqasiga tugamaydi? O'sha tugab qolgan, mana yarim bo'lib turibdi deb qo'yadi. Aytdim, qo'yaver, mayli olaversin dedim. Yana qo'shimcha olyapti. Yaxshi ko'rgani yaxshi-da.
misol. Keyin yana nima olib oldilar? Bo'ldi shularida. Boshqa ishni solmadi. Batonchik, aytmoqchi, kompaniyani batonchiklari bor. Mana bunaqangi batonchiklar hozir bitta qolibdi. Men ko'proq olgan edim. Dadamga, opamga o'shalar ham olishdi. Qizim yedi, kecha men yedim. Mana hozir bitta qoldi. 5-6 ta oldik. 6 ta, 6 ta oldik. Sizlarga ham maslahat, batonchiklarni olinglar. Haqiqatan foydali batonchiklari. Zato nima deydi? To'g'ri shokoladda, organizmga to'g'ri shokolad. Olinglar. Endi keyingisi esa endi qolgani esa tashlab kelganlarimni aytdim. Qolgani esa shunchaki olaveraylik dedim. U yoq bu yoqqa yig'inlarga, u bu joyga tug'ilgan kunmi, bir nimaga borganimda ko'tarib ketaveraman dedim-da. Uydan deb har balo olmasdan yoki bozorga pul ishlatmasdan tayyor uyda turadi. O'shalarni olib olaveraman. Sizlarga ham maslahat. Juda ham zo'r podarka bo'ladi yaqinlaringlar uchun. Mana bunaqangi podarочныйni olib oldim. Buni o'zim ishlatmayman. Bu podarka kimnidir tug'ilgan kunim bir nimasi bo'lsa, podarka qilamiz. Hozir yetsam keyin joyiga qo'ya olaman. Короче, ochmayman, joyiga qo'ya olishimga ishonmayman. Bu tarafida buving bitta zubnoy pastani ham olib qoldi. Bitta zubnoy pastani ham buvimiz olib qoldi, kalsiyligini. Вот, mana. Bu shunaqangi o'tgan safar buni aksiyada edi, arzonga ikkitasini beraylik aytuvdi. Oldinglarmi o'zi, olib olinglar. Zubnoy pastalar rosa zo'r. Men o'zim doimiy ishlataman. Mana bu kalsiyligisi, bu esa o'g'illigisi. Ya'ni qora zubnoy pasta. Bu haqiqatan ham tishni oppoq qiladi. Ayniqsa tishida dog'i borlarga oqartiradi. Rostdan ham oqartiradi. Mana podarka tishni qilib olib oldim. Bunday qiling. Mana podarka. Chiroyli podarka, qarang. Zo'r. Shuni olib oldim. Birovga prosta turadi. Keyin mana men bularni olib oldim. Choylarni doim ko'p olib olaman, chunki u bu joyga borganingizda ham bitta narsaga bitta, bizda bilasiz-ku o'zbeklarda qanaqamiz biz juft olishimiz kerak. Bitta podarka olib bormaymiz hech qachon, biz aytgan juft olib borishimiz kerak. O'shanda shunaqangi podarkani oldiga choyni qo'yib olasiz, bo'ldi, ketaverasiz. U hozir aytaman. Вот. Choylar olib oldim, har xil choylardan. Mana uyimda hali ochilmagan yana choylar bor. Buni olib qolamiz. O'zing joylab qo'yasan qilib. Keyin mana choylar. 4 ta choy olibman. Keyin men buni aytmadingiz. Mana buni ham o'zimga olgan edim. Shuni ko'rmay qolibman-da. Gel для умывания. O'sha yuzni yuvuvchi, tozalovchi, tonus и увлажнение морской коллагени bilan. Yuzni yuvuvchi, ana yog'lidan keyin esicha yuvishga. Da endi. Shuni olibmiz. Yoki podarka qilib yuboramizmi yoki kollageni bo'lgani uchun oldim. O'zim qiz ham aytib, ikkita bo'lib qoldi deyapti. Unisidan bunisidan ishlatib ko'ramiz. Qaysi biri yoqsa o'shani ishlataveramiz. Qizim uni ishlatsa, men buni ishlatishim mumkin. Chunki bu возрастной. Buni o'qib chiqqanimda yuzni tekislaydi. Ajinlarni ketkazadi. Qizimda ajin yo'q-ku. O'shaning uchun qizim ishlatmaydi-da, buni o'zim ishlataman. Experalta Platinumni qizim ishlatishi ham mumkin. Вот, bu menga ham. Buni ham hozir yana ocholmay o'tiramiz, o'zi ochib ber. Xullas, endi esa prosta tak olgan mahsulotlarim birovlarga podarka, sadarka shunaqalarga. Men bu jivakoslarimizni olib oldim. Balzamlarni, jivakoslarni sovg'a qilsam, voy qayta keyin esa menga klient bo'lib sotib olishadi. Chunki haqiqatan bilasizki, jivakoslar zo'r effekt beradi. Opam ko'p mana yashillar qoldi. Sovg'aga. Oldiga bitta choy qo'yaman-da. Mana sumочка paketchasi bor. Kichkina paketchaga, chiroyli paketchaga solamanda bo'ldi, olib ketaveraman. Ana sovg'a, juft sovg'a, chotki sovg'a bo'ladi yaqinlaringiz uchun. Вот, shunaqa. Keyin mana men bu yerda zubnoy pasta qolib ketdi. Mana bu zubnoy pastamiz, bu lekin bu ham zo'r zubnoy pasta. Korin seriyasidan miltlarni zo'r qiladi, davolaydi. Undan tashqari tishlar emaliga foydasi bor. Shamollashlarni oldini oladida, o'sha og'iz bo'shlig'idagi shamollashlar. Вообще zo'r. Zubnoy pasta. Bu ham yirtib qo'ymay, bu ham sovg'alar uchun-da, endi podarkaga oldim. Tak, keyin esa mana bu shampun. Bu shampuni o'zim ishlatmayman. Buni ham sovg'aga, u kuni sovg'asi bo'lib qolsa, такой sebelarniga shuni bitta choyni olaman-da, olib ketaveraman sovg'aga. Mana shu shampun oldim. Shampunlarimizdan foydalanganlar bormi? Maza qildinglarmi? Yoqdimi sizlarga shampunlar o'zi? Menga misol uchun yoqadi shampunlar. Juda zo'r. Meni ko'p kasalimni, boshimdagi problemalarimni xalqqa bergan shu shampunlari. Boshqa ko'pgina qimmat shampunlar, aptechniy narsalar meni davolay olmagan kallamdagi problemalarni-da, o'sha kepak deysizmi, qurib ketish deysizmi, sochni sinishi,
keyin tagi o'sinaqa bo'lib ketishi, xashak bo'lib ketishi, ming konditsioner ishlatsangiz, keyin to'kilish, voy dahshatli darajada sochim to'kilar edi. Lekin Sibirskiy Здоровье'ni shampun konditsionerlaridan foydalanganimdan beri sochim kam to'kiladi, kepagim yo'q. Keyin sochlarim mayinroq. Xullas mana shunaqa. Mana bo'ldi. Bo'ldi o'xshaydi. Mana bu yerda yana mahsulotim bor ekan aytmoqchi. Mana bu ham jigar choy. Sinxrovital tor buni o'zimga olgandim. Shuni aytibman. Sinxrovital tor oldim. Bu yerda yetqi ko'rinyapti, lekin tor. Sinxrovital tor jigar uchun, jigarni himoyalovchi. O'zingizlar bilasizlar, yaqinda men lecheniyadan o'tdim. Shuning uchun jigarimni himoyalab, bitta jigarimni tozalab olmoqchiman. Очистка qilib olishim kerak. Keyin esa ginka beloma. Bu xotira uchun. Buni ham kimgadir podarka qilaman. Yoshi kattaroq yoki ko'ramiz kimga. Bu xotira uchun asosan. Miyaga kislorod yetkazadi. Lekin rostdan ham yaxshi narsa. Ayniqsa qarilar, yoshi o'tganlarga bersangiz ham, xotirasini yo'qotayotganlarga bersangiz ham juda foydali. Yoki abituriyentlarga arzonroq narsa kerak, menga AQBox qimmatga qiladi desangiz, mana shuni bering. Haqiqatan miyasi zo'r ishlab ketadi. Rostdan ham yaxshi narsa-da. Shunaqa. Keyin mana bo'ldi. Mahsulotlarimni sizlarga hammasini tanishtirdim. Mana shu spiskadagi hammasi edi. Plus bu yoqda qolganlarini ham aytdim. Mana shu hammasi quchog'imga sig'maydi, to'g'risi. Hammasi menga tekinga 0 so'mga keldi. Bunga qanday erishganimni esa men sizlarga undan oldin sertifikatimni olish joylarini ko'rsatdim. Aytmoqchimanki, kompaniyada ishlasangiz, kompaniyada to'g'ri biznes yurg'izsangiz, foydasi bor. Mana ko'rib turganinglardek, foydasi juda ham zo'r. Kompaniya sizga haqiqatan ham ko'p narsa bera oladi. Birinchi navbatda sog'liq beradi. Ikkinchi navbatda esa mablag', foyda, ya'ni daromad beradi. Men sizlarga daromadimni ham ko'rsatdim, tashladim, gruppaga ham ko'rgan bo'lsanglar kerak. Bu yolg'on emas, bu rost. O'shancha daromadni men olyapman oyma-oy. Lekin bu daromadga erishish uchun albatta mehnat qilish kerak. Bizni komandamizda obucheniyalar bo'lyapti. Bu obucheniyalarni hech kim bera olmaydi sizga. Yoki bormi? Ko'pchiliginglar boshqa komandalardan kelgansizlar, boshqa kompaniyalardan kelgansizlar, misol uchun-da, endi ko'nglinglar qolib yoki boshqa kompaniyadan kelgansizlar. Mana ko'pchiliginglar. Aytinglarchi, kim sizlarga shunaqangi darajada obucheniya beradi? Kir-chikirigacha o'rgatamiz. Hozir mana ijtimoiy tarmoqdan boshladik. Sekin-sekin yangi bo'lganinglar uchun mana bunday qaraganda o'sib kelayotgan yangi liderman aslida. Sizlarga o'sha obucheniyalarni ikir-chikini sizlar tushunadigan tilda qilib ko'rsatib beryapmanki, чтобы sizlar sekin-sekin uni ichiga kirib, o'rganib, sizlar ham menga o'xshab natija qilishinglar uchun. Sizlar o'ylaysizlarki, men hozir mana shu necha kun lecheniya qildim. 2 hafta bo'ldi-da уже. 2 haftadan beri 1 hafta lecheniya qildim, 2 hafta mana keyingi haftada prosta protseduraga borib yuribman, aytganimdek grijamga, massajga. Aytinglarchi, mana shu 2 haftaning ichida, tim bo'lib undan oldin esa xo'jayinim bilan Toshkent yurdik, analiz diagnozimizni aniqlash uchun. O'shanga ham 1 haftacha vaqtimiz ketdi. Mana 3 haftaning ichida men biron bitta video qo'ydimmi? Yo'q. Men sotuvchi videolar, ya'ni mahsulot sotuvchi videolar yoki komandamga taklif qilish uchun videolar bitta ham qo'yganim yo'q, o'rtoqlar. Qo'ymadim. Men faqatgina o'zimni hayotimdan o'sha bo'layotgan jarayonni va bad bilan farm, ya'ni o'sha lecheniya-da endi doktor nega kerakligi haqida YouTube'ga shu video qo'ydim, bo'ldi. Boshqa video qo'yganim yo'q. U yerda chaqiruv yo'q, menga kelinglar, men bilan birga ishlanglar. Unaqa narsa yo'q. Lekin boshqa umuman sotuvchi videolar qo'ymadim. Yo TikTokka, yo boshqaga, yoki gruppamga. Mana gruppani o'zi yurg'izmay ham qo'ydim. Lekin ishoninglar, men yolg'on gapirmayapman. Safiylar ko'payayotganini bilishinglar ham mumkin. Har kuni bittadan odam qo'shiladi. Har kuni kamida bittadan odam men siz komandangizga qo'shilgim keladi deb yozadi. Mana. Bu nimaga? Bu undan oldingi sizlarga o'xshab yangi kelgan paytimdagi qilgan mehnatim evaziga. O'sha paytda men mehnatni bosib qildim.
ijtimoiy tarmoqlarimni hammasini to'g'irlab qo'ydim. Men 1 yilchada endi harakat qildim. 6 oy davomida, misol uchun, meni TikTokim ham sirazi ishlab ketmagan, sekin ishlab ketgan. Вот, o'sha hammasini qilayotganimda, lekin kunni tun demadim. Misol, umuman dangasalik qilmadim. Uyimda shuncha bir tonna odam bo'lsa ham, lekin tunda uxlamay, uyqumni qizg'anib, boray dedimda, uyqum uxlamayman dedimda, lekin menga shu kerak, shu biznes kerak, men уже tikuvchilikka qaytgim kelmayapti, уже charchadim dedimda. Shuni qildim. Chunki bu yerda shunaqangi zo'r va'dalar berishyaptiki, shunaqangi katta natijalar qilamiz, katta daromadlar va'da beryapti, sayohatlar. Hayotimda yo'qotgan ko'p narsada endi bundoq qarasangiz, hozir zamonaviy davrda yashayapmiz. O'sha narsalarga erishgim keldida, to'g'risi. Hammani ham orzu havasi bo'ladi-ku. O'shanga harakat qilaman dedim. Mana bu yerda. Mana kecha ham men bitta video ko'rib qoldim-da, internetda uxlashdan oldin. Hozir endi sal ertaroq uxlayapman, dori ichganimdan keyin. Xullas, o'sha internetda aytayapti. Boy odamda 2 milliard puli bor-da, endi 2,5 milliard puli bor, boyvuchcha Dubayda yashayotgan hind ekan o'zi. Mana aytayapti. Qanaqa boy deyapti. G'irt kambag'al, bilasizlar, hindlar qanaqa kambag'al bo'ladi. Вот. O'sha odam aytayapti. Siz qachon boyiysiz? Qachonki siz dedi 24 soatda 7 soat faqat uxlasangiz bo'ldi. Boshqa soat uxlamaysiz. Sizni deydi, shaxsiy hayotingiz bo'lmaydi deydi. O'shanda boyiysiz deydi. Mana shaxsiy hayot degani bu, misol uchun, oila qilish, dam olish, to'g'rimi? Oila bilan aylanish, balo, batta, va shunaqa narsa. O'shandagina boyiysiz deyapti. O'sha narsaga qaramasangiz, siz boyiysiz deydi. Men shunaqa bo'lganman deydi. Men tinmay tunni kun ishlaganman. Kim tinmay jon kuydirib ishlasa, haqiqatan boyiydi deydi. Keyin deydi, maqsad qo'ysa deydi, o'sha maqsadi sari intilsa, naborot, ba'zi bir odamlar bor, maqsad qo'yadi-da deydi. O'sha kishi rosti gaplari menga tegdi-da, men o'zim bo'ppadim dedim. Maqsad qo'yadi-da deydi ba'zi odamlar deydi. Lekin yotib olib divanda shuni o'ylaydi deydi. Orzu qilib yotadi. Men shunga erishardim, agar shunga erishsam, nima qilardim, nima qilar. Maqsad qo'ygandan keyin faqat deydi, xom xayol. O'shanga erishish uchun deydi. Turib действие yo'q deyapti. Harakat yo'q deyapti. Faqat xom xayol qilib yotibdi deydi. Unaqa qilgan odam hech qachon boyimaydi deydi. Siz maqsad qo'ydingizmi deydi. O'sha maqsadga erishish uchun harakat qilishingiz kerak deyapti-da. Вот. Mana shu narsa haqiqatan to'g'ri. Shuning uchun sizlarga ham shuni tilayman. Bizning harakatlarimiz esa o'ta qiyin emas. Bizning harakatlarimiz naborot, o'zimizni uyimizda o'tirgan holda harakat qilishimiz kerak xolos. Qo'lingizda bormi maqsad? Bizning ish qurolimiz nima? Mana shu. Bizning ish qurollar mana shu. Shuni ko'rsatish. Bizning ish qurollar hammaning uyida telefon bor. Kompyuter kimlardadir bordir kompyuter, misol uchun-da. Kimlardadir telefon hozir hattoki xafa bo'lmang-ku, maktabga chiqmagan bolada ham bor. Ota-onalar o'shalarga javob berib qo'yapti-da. Hammada mana shunaqangi sensor telefonlar bor. Bo'ldi. Telefon mana shu ish qurolimiz biz. Mana. Bo'ldi, bosing, harakat qiling. Wi-Fi ku hozir har bitta xonadonda bor. Kerak bo'lsa qo'shnikiga ulanib ham Wi-Fi qilib yotishdi odamlar. Shunga ham eplashyapti demoqchiman-da. Mana shu, xolos. Qolganini esa mana men borman. Ustoz sizlarga beryapman, yo'nalishini ko'rsatyapman. O'sha ijtimoiy tarmoqning algoritmi, ya'ni tilini tushuntiryapman. To'g'ri qanday qilib kirib borib, qanday qilib prosmotrni ko'paytirib, mijoz ko'paytirish. Siz agar internetga chiqsangiz, bo'ldi. Sizga klient ko'p keladi va mazza qilib ishlaysiz. Joningiz kiradi. Chunki begona klient bilan ishlash, mana men sizlarga dangalisiga aytaman, g'arb begona odamlar bilan ishlash juda ham oson. Naborot, ular sizga ko'proq ishonadi, siz birovni mana shu begona odam kelganiga ответственность ushlab qolasizda. Ответственность o'zbekchalab qanaqa bo'ladi? Tushundinglar degan umiddaman. O'sha javobgar. O'sha begona kelgan odamga siz javobgarni ko'proq his qilasiz. U sizni tanimaydi, siz uni aldamayotganingizni, haqiqatan siz unga bera oladigan narsalar borligini ko'rsatishingiz kerakligini va mahsulotni haqiqatan yaxshiligi uchun siz jon kuydirasiz, tushunyapsizmi? U ham sizga ishonib orqangizdan ergashadi. Yonimizdagi qarindoshlar yoki tanish bilishlarimiz unaqa emas. Ular naborot siz ustingizdan kulib o'tiradi-yu. Yana boshladi o'zini sibirkasini deydi. To'g'risi, men gapga borsam ham gapirgim kelmay qolganda, misol uchun. Hech qayerda o'zi gapirmayman. Menga keragi ham yo'q. O'zimni tarafimdagilardan
keragi yo'q. Undan ko'ra anaqalar nima deydi, begonalar bilan yaxshi. Mana sizlar men uchun nabrut qadrdonroqsizlar-da, to'g'risi. Farqi yo'q. Yuz ko'rsatasizmi? Yuzingizni ko'rsatmay faqat mahsulotni ushlab olib reklama qilasizmi? Buni farqi yo'q. Самое главное, keng ijtimoiy tarmoqqa chiqing. Sizni ko'pchilik, minglab odam eshitsin, prosmotringiz ko'proq bo'lsin. O'shandagina sizni gruppangizda odamlar to'planadi va savdolar bo'ladi. Hammani o'zimizga taklif qilishimiz kerak. Hammanglarni ko'rganimdan xursandman. Mana shunaqangi men ajoyib quchog'imga sig'maydigan raspakovkam bo'ldi. Endi keyingi yana yutuqlarim bilan yana bo'lishib boraman. Albatta bunaqangi yutuqlarga sizlar ham erisha olasizlar agarda meni aytgan narsalarimni vaqtida qilib borsanglar. Men darsligimlardan to'g'ri foydalansanglar. Mayli, salomat bo'ling. Ko'rishguncha xayr.